Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Samarqand viloyati Ishtixon Mekan chorva bozoridan ajoyib Greenport novvoslarimizni ko'rsatib o'tyapmiz, do'stlar. Bola yoshiga yetmagan 5-6 oyliklarda mana sizlarga. O'zlaringiz ham e'tibor qilasizlar. Hurmatli obunachilar, narxlarga keladigan bo'lsak, aka, 19 dan a? 19 dan dedingizmi? 19 million kami bor. Aha. Har qaysi 19 dan 5-6 oylik, do'stlar. Bundan tashqari akalarimiz uylarida ham bor. Qayerda mollar dedik? Qozog'iston. Ha, Qozog'iston, ha? Так. Bozor qancha so'radi? 18 dan so'radi. 18 dan so'radi. Joyga so'radi. 18 dan bozor so'ragan, do'stlar. Hozir aniq manzil qayerda? Bu yer? Payariq Chelak Urmonovda. Payariq Chelak. Jambek qishloq. Uyda ham bor, sotiladi, anchagina bor, ha. Xudo xohlasa. Nomerni aytamiz. 98lik 98lik 500 72 71. 72 71, do'stlar, mana qaytarib o'tamiz: 98lik 572 71. Nomerlarga aloqa chiqaramiz, akalarimizni fermalarida bundan dahshatlari ham bor deyapti, do'stlar. Bemalol aloqa chiqaramiz. 18 milliondan savdosi bo'lgan, berilmagan, do'stlar. 19 million kam bor deyapti.